Hozir mana sizlarga etrakol yordamida xomut bukish jarayonini ko'rsatamiz. Xomutlarimiz mana 40 ga 70 bo'ladigan holatda kesib, o'lchamlari bilan tayyorlangan. Apparatimiz o'zi moslangan mana. Boshlanishiga 5 sm qoldirib bukamiz. 90 gradusda bo'lishi kerak bukilish. 40 sm qoqilgan miqimiz mana bu yerga o'lcham sifatida qoqib qo'yilgan. Shundan bukamiz. 90 gradusda bo'lishi kerak. Ko'ramiz mana 70 li o'lcham qo'yganmiz. Omutimiz tayyor. Shu jarayonni to'xtatmay o'zimizga kitayli tayyorlaymiz. Bu 40 qilishimiz asosiy sababi betonimiz apalachkamiz 50 sm'ga qo'yiladi. Ikki tarafdan apalachkadan qochib turishi 5 sm'dan bo'lgani uchun 40 qilamiz. Bu 70 bo'lishining ham sababi betonimiz balandligi 80 sm bo'ladi. Yer bilan betonimiz balandligi orasi 5 santimdan qoladi. Ash holatda takrorlanadi. Bizdan? Mana armaturalarimiz 580 ga kesilgan, o'zimizga kerakli razmerda. Bundan chekkasidan 3 sm taxminan tashlab olamiz. Etramiz, xomutimiz chetga baylanadi. Bundan keyin 40 sm oralig'ida uni sizamiz. Holatda sizib chiqiladi. Thank you.
xomutlarimizni armaturamiz orasini ochib shu holatda o'rnatamiz. Xomutlarimiz shunga o'rnatib, uni chizgan joyimizga. Ikkitasi bu tarafga, ikkitasi bu tarafga bo'lishi kerak xomutimiz ulangan joyi. Shu holatda joylashtirib chiqdik. Ko'rgan bo'lsalaring, bir tarafi ulanadigan joy, u taraf turgan, bu taraf turdi. Almashtirilgan holatda cheres joylashtiramiz. Mana kusachka yordamida qo'yib bo'lganimizdan keyin baylab chiqamiz. Nima davom etmaydi? Mana shu holatda davom etilaveradi.